Assalamu alaikum dostlar. Bugün dersimiz mavzusu kesimden oturusning koordinatlari kesimning berilgan nisbatda bo'lish. Qanaqdir bir bizlik AB kesimisi bersin deylik. AB. Bu chekitning A chekit koordinatasi 3'te 1 bo'lsin deylik. B chekitning koordinatasi 5'te -5 bo'lsin deylik. Qanaqdir mushu AB kesimisini AB deb tab-mutam, yani dal ishga bo'ldigan qanaqdir bir O chekitning koordinatasi tepish kerak deylik. Yani bu yerda AO kesimisi bilan OB kesimisi o'zaro teng bo'lgan holatda O chekitning koordinatasi tepiladi. Bu kesim tab-mutam ishga bo'lgan chekitning koordinatasi tepish hech qanday qiyin emas. O chekitning koordinatasi tepish uchun bu yerda formulasi yaxshi bilib olaylik. XA qo'shilgan XB bo'lgan 2 chekit 5. Shundaqla YA qo'shilgan YB, yani B chekit Y'ga bo'lgan 2. Mana shu forma orqali hisoblaymiz. Qiynoqda O chekit koordinatasi topaylik. Tırnaqcha açımız. A chekitning x bizda 3, qo'shilgan B chekitning x bizda 5 bo'lgan 2 chekit 5. Kelesi A chekitning y bizda 1, qo'shilgan B chekitning y bizda -5 bo'lgan 2. Hisoblasa bizda qancha chiqadi? 4'te -2 degan javob kelib chiqadi. Kelesi yana bir misol qarashtirib ko'raylik. Yani shundaqla A B kesimisi tab-mutam bilan O chekit bersin deylik. Bu yerda A chekit koordinatasi 3'te 1 bo'lsin deylik. B chekitning koordinatasi 5'te 0 bo'lsin deylik. Yani B chekiti kelesi ikkinchi funksiyaning koordinatasi belgisi bo'lsin deylik. İkinci funksiyaning chekitining koordinatasi qanday topamiz? Onun için bayaq tanımlıyoruz. Bu 5'ni tepish uchun biz nima qilishimiz kerak? A chekitining x bilan B chekitining x ni qo'shib 3 ni x qo'shib 2 ga bo'lishimiz kerak edi. Kelsi bu 0 ni tepish uchun, ya'ni B O chekitining, yani dal o'tirisi 2 bo'lgan chekitning ordinatini tepish uchun biz 1 ni qo'shimiz nimga? Y ga bo'limiz 2 ga. Bergan tanimlayishimiz 3 qo'shilgan x teng bo'ldi 10 ga. Ben x teng qanchaga? 7 kelib chiqadi. Buni 1 qo'shilgan y teng 0 bo'ldi. 2 0 ko'paytsak y teng qanchaga? -1 ga. Demak, B chekitning koordinatasi 7 da -1. Kelesini bir misol qarashtirib o'taylik. Qanaqdir bir CD kesimisi berilsin deylik. C chekitning koordinatasi 3'te y bo'lsin deylik. D chekit koordinatasi x belgisiz y ga 2 bo'lsin deylik. Tab-mutam ishga bo'lgan chekitning koordinatasi m chekit bo'lsin deylik. Bu chekitning koordinatasi 2 da -3 bo'lsin deylik. Berilgan kesimdan ikki funksiyaning belgisiz, yana birinchisi y ni, ikkinchisi x ni belgisini topaylik. Onun uchun qanday yani bayaq formula ishlatamiz. Bu o'tirdagi ikkinchi tepish uchun biz nima qilamiz? C chekitning x bilan qo'shimiz D chekitning x ni bo'limiz 2 ga. Chekit 5. -3 ni tepish uchun biz nima qilishimiz kerak? C chekitning y bilan qo'shimiz D chekitning y ni bo'limiz 2 ga. 2 2 ko'paysak 4 teng 3 qo'shilgan x ga. Bu yerda x teng qanchaga? 1 ga. Kelesi -3 ni 2 ko'paysak -6 teng bo'ldi y qo'shilgan 2 ga. Bu yerda y'imiz qancha teng bo'ldi? -8 ga. Demak, bizda C chekitning koordinatasi 3'te -8, D chekitning koordinatasi 1'de 2. Endi bundan misolan bizda aytaylik, biz qanday bir parallelogram bersin deylik. Mana parallelogram berib, bizga A chekitning koordinatasi bersin deylik. Ham qanaqdir mana B C chekitning koordinatasi berilsin deylik. Shu chog'da bizda buni diagonallarining qiyilish chekitning koordinatasi topaylik. O x y. Yani bayaqi formula bilan topqili bo'ldi. Ba'zida buni misola qanaqdir bir kesimda onu tab-mutam ishga bo'lgan chekit, yani bu oraliq tab-mutam ishga bo'lgan chekit berilsin deylik. Bir k chekit. Bu ikki chekit koordinatasi belgilik, bu ikki chekitning koordinatasi belgisi bo'lsin deylik. O chog'da qanaqa qilamiz? Bu yerda biz buni ikkinchi misolga o'xshash oldi bilan biz
C, K, B çiftini paydalanıp B çiftini koordinat tapımız. Andan keyin A, C, B çiftini koordinat paydalanıp A çiftini koordinatını tapqılı bo'ladi. Endi hürmetlik dostlar, bunda bir misal karşılayalım. Bizga A çekiti berildi ve B çekiti berildi. Muşu her ikki çekitni yoki A, B kesintisini 2-3 nisbetde böldigandek qandaqdir bir C çekitining koordinatlarini tepishimiz kerak. Yana aldığımız misallarda biz kesintining dal o'ttirisida yana qaq bo'ldigan chekitning koordinatini topdik. Endi bu misalda tepmutang 2 emas, balkim 2-3 bo'lgan nisbatda bo'ldigandek C chekitning koordinatini tepish kerak. Uni qanday aldı bilan biz formula bilan tanishib olaylik. Qanday kesinti bo'lsin? Masalan, ayrim A ve B kesintisi o'tirdi qanaqdir bir M N nisbat bo'lgandek C chekiti bersin deylik. A chekitining koordinatlari x A y A da qo'yaylik. B chekitining koordinati x B y B deb qo'yaylik. Shuchada bu C chekitining koordinatini qanday topamiz? Buni x C y C deb qo'yaylik. Ana qaranglar. A chekitidan boshlab hisoblaganda, A chekitining B emas, A'dan hisoblaganda m bölüge n nisbat bo'lgandek qanaqdir lambda soni bo'lsin deylik. Mayli 3/2 bo'lsin, mayli 5/4 bo'lsin, bu lambda soni. Endi bu lambda soni paydalanib biz formulamizni bunda yozamiz. xc, ya'ni C chekitining absisi topganda teng qaranglar, xa, ya'ni A chekit absisi qo'shilgan lambda sonimiz boyaqi qana nisbatda bo'ldi, ko'paytirilgan xb deymizda, maxrijiga bir qo'shilgan lambda deb yozamiz. Shuning uchun yc, ya'ni C chekit y topganda xa, ya'ni A chekitdan boshlab hisoblaganda qo'shilgan boyaqi bizning lambdani ko'paytimiz, o kechirsa ya lambda ko'paytirilib ya bir qo'shilgan lambda soni bo'ldi. Demak, bu misolda qaranglar. A chekitini boshlab hisoblaganda bizda 2/3 nisbat bo'ladi. Demak, 2/3 nisbat bo'layotsa, lambda sonimiz qancha ekan? 3/2 ekan. Demak, xc deymiz teng. A chekitining absisi bizda 7 qo'shilgan lambda ko'paytirilgan xb. Lambda qancha ekan? 3/2. 3/2 ko'paytirilgan B chekitining absisi qancha? 8 ga teng. Endi bir qo'shilgan qancha bo'ldi maxrijida? 3/2. Moshni hisoplasak 5/37 degan son chiqadi. Ya'ni 37 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda chiqadi 7/4. Kelasi shundoq yc ni hisoblaylik. Kechirsa yc kesrisini yozamiz. Endi A chekitining y bizda 7. Qo'shilgan lambda sonimiz bizda 3/2. Y B bo'lishi kerak, kechirsa. Endi lambdani ko'paytimiz B soni ordinatsi ko'paytimiz -3 ga. Maxrij 1 qo'shilgan 3/2 bo'ldi. Teng hisoblaymiz. Qanday hisoblab berdi? 10 maxrij bersak 3, bu yoqqa 3 tegdi. 3/5 bo'ldi. Bu yerdan barliq maxrij 3, bu yoqqa 3 bo'ldi. 3 7 21. 21 dan mayda ko'paytsak -6. 21 dan 6 olsak 15. 3 ga 3 qisqaradi. 5 ni 5 ga bölsek 3. Aldığım hesap şunday çıkardım. Demek bizde C çekitining koordinatisi, ya'ni 3/2 nisbati bo'lgan C chekit koordinatisi 7/4 chekit 5 3. Demek mana berilgan C chekitining koordinatisi tep aldık degan so'z. Kelasi bizning bundaq misol A B C chekiti berilgan. C chekiti A B kesintisi qandaq nisbatda bo'lganligini yoki shu lambda soni tepolmaydi. Onun uchun biz nima qilamiz? Lambdaning formulasini yozamiz. Kechirsa C chekitining koordinatini yozamiz. C x C da qo'yaylik, y C da qo'yaylik. Ya'ni x C ning formulasi nima ekan? A chekitini boshlab hisoblaganda
xa qo'shilgan lambda ko'paytirilgan xb 1 qo'shilgan lambda. Mush yalğız formula bilan bu bergan hisobni chiqarsak bo'ladi. Ya'ni c chekitning absissi bizda 1 teng a chekitning absissi -3 qo'shilgan lambda soni biz bilmaymiz qancha. Lambda bo'lib qolayosin. Ko'paytirilgan xb bizda 9. Naqshi 1 qo'shilgan lambda. Bergan tamom bu 6-sinf tamomlasa hech qanday qiyin emas. Yana 1 plus lambdani 1 ko'paytirsak 1 qo'shilgan lambda bo'ldi. Teng -3 qo'shilgan 9 lambda bo'ldi. Endi -3ni so'ng tarafga, lambdani o'ng tarafga o'tkazaylik. 1 plus 3 teng 9 lambda plus lambda bo'ldi. Bu yerda hisoplasak 4 teng 10 lambdaga har ikkala tarafni 2 qisqartiraylik. 2 teng 5 lambdaga. Bu bizde lambda soni tepish uchun 2 ni 5 bölütmüş. O da lambda teng 5'ten 2. Demek C çekti A çekti'den başlap 2'de 5 nisbetini yo'qotdi. Bergan ikisini bölüvatdi. Kelasi bizning misolimiz. AB kesintisini C çekti 1'de 2 nisbette bölüvatdi. Yani AC bölgen BC 1 bölgen 2. Bu bergan misolda AB kesintisinin bir uchi berilgan. Uni 1'de 2 nisbat bölüngan C çekit berilgan. İkinci uchi B çekitinin koordinatasi berilgan. Mushu B çekitinin koordinatasini qanday onun için bu yerda har ikkala koordinat biz belgisiga har ikkalasiga ayrim tam tushimiz. Biz x bize C çekti koordinatasini xc yc deb qo'yaylik. Yani xc'ning formulasini aytam biz bay yozdik. xa qo'shilgan lambda ko'paytirilgan xb 1 qo'shilgan lambda soni. Shunday qilib yc teng ya qo'shilgan lambda ko'paytirilgan yb, ya'ni b chekitning y'ga 1 qo'shilgan lambda. Endi lambda sonimiz qancha ekan? 2 dan 1 ga teng. Shunday qilib lambda teng 2 dan 1 ga. Demak, berilgan sondan foydalanib men teng tuzman. C chekitning absissi 1 ga teng. 1 teng A chekitning absissi 5 qo'shilgan 2 dan 1 ko'paytirilgan nima? X bo'ldi. Ya'ni B chekitning absissi biz belgisiz. 1 qo'shilgan 2 dan 1. Shunday qilib ordinatsiyasini ordinatsiya noldangi 0 teng A chekitining y'ga bizda 2 qo'shilgan 2 dan 1. Biz lambda sonimiz ko'paytirilgan y'ga qo'yaylik. 1 plus 2 dan 1. Endi biz bu yerda 1 ga 2 dan 1 qo'shsak 1,5 bo'ldi. 1,5 ni 1 ko'paytsak, yana 1,5 chiqadi. Teng 5 qo'shilgan 0,5 x deb bunda yozilgan bo'ldi. Endi bu 5 ni sol tarafga o'tkazishga bo'ldi. Shunda 1,5 minus 5 teng 0,5 x. Hisoplasak minus 3,5 teng 0,5 x bo'ldi. 0,5 x solga yozilgan bo'ldi. Minus 3,5 ni 10 ga yozilgan bo'ldi. Bu yerdan x topmoq ishini qiynaymiz. Minus 7 bo'lib kelib chiqadi. Shunday qilib ikkinchi ta'minimizni ishimiz. Bu yerda 0 chiqish uchun qaranglar. Berilgan kasrning surati 0 bo'lishi kerak. Demak, 2 qo'shilgan 0,5 y teng bo'ldi 0. Surat 0 bo'lsa 0 har qanaqasini bo'lsak javob chiqadi 0 chiqadi. 0,5 y teng minus 2 ga y teng minus 2 ni bo'lamiz 0,5 ga y teng qancha bo'ldi? Minus 4 ga. Demek bizde B çekitinin koordinatı minus 7'de 4. Şunu hürmet minus 4 geçiyorsa. Minus 4 mana. Bu 7 mana minus 7 belirlendi. Şunu hürmet dostlar, bugün dersimiz ayaklaştı. Muş ders boyunca kanal bir kamçılık bolgan bolsa komentar verişni, yakın bolsa like verişni unutup kalmalar. Boptu hoş, sağ selamet bolunlar.